Akalar, buni parasini ko'ryapsizlar, jingichgan moshin, qaro moshin, вообще bir taraf, to'rt tarafini aytayman. Bu to'rtburchak moshin, unaqa ham to'rtburchak moshin topmaysizlar. Ichiga tizvorchalari ham bor, jumon ham ko'rsalaring bo'ladi. Вообще jinni. Kim olayotgan bo'lsa, polni terib qilaringlar. Lekin quruq qolib ketadilar, bunaqa moshin ololmaysizlar. E, Juma aka qaro moshinani sotyaptimi? E, Xo'ja aka. Labbay. Moshiningizni Juma aka sotaverapti. Maylida, sotsin-da, ishimiz sotish-ku. A, u kishi sotgan pulga смычка ham bermaydi. Unchalik bo'lmasa kerak, yuring qani. Yuring. Akalar, moshinani kattaligini ko'ryapsizlarmi? Uzunligini ag'idan adoqqacha borguncha tangatib ketadi. Juma aka, siz nima qilyapsiz bu yerga? Lekin turchoq ko'zimga ko'rinma, o'zi bir tep uchirib beraman ekan. Ya Juma, a bu moshinani o'zi necha pulga sotyapsan? Men senga sot dedim, narxini aytmadim-ku. Oq pulga sotyapman, bir pachka oq pul olib kelsangiz sotaman sizga. Oq pulni ko'k pul qilishda iloji yo'qmi? Yo'q aka, bo'lmaydi. Nima qilamiz? Fu, mani oq pulga sotasan. E, turchoq bo'l, bir tep uchirib beraman ekan.